Akalar, ko'ringlar, Spark narxida. Вообще arzon. Arkana Renault degan mashina ekan. Ko'ringlar, вообще katta. Kattaligi ham ancha katta mana. Malibu ada mana Renault. Ancha katta mashina ekan. Ko'ringlar, ballonlari ham bir yangi devor turibdi. Ishlarni ko'ringlar, вообще dahshat. Иномарка-yu. Ichkari salonlarni ko'ringlar. Вообще injiqlar. Charm сиденья larda. 2022 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Yili ham yaxshi, yangi ekan mana. Запаска ballonlari ham bor, yangidek запаска ballonlari ham. Orqa багажник ini ko'ringlar, вообще katta. 990 nomerlarda. Narxi ancha arzon. Spark narxida. Ko'ringlar, вообще идеальный holatda bo'lib turibdi. Aka, краска lar toza uni. 30% краска si bor deyishyapti. Endi yana o'zlaring uchun bir tekshirtirib ko'raverasizlar. Aka, 11 ming deyapsiz. To'g'riga aloqaga chiqib so'rsin 10 mingga. 11,5 ming deyishyapti ekan. Aloqaga chiqasizlar. Nomeringizni aytib yuborasiz, aka. Yoqib. Necha? Ha, orqasi ham mana серьезный bo'lib turibdi. Ko'ringlar. Qayerda ko'rgansizlar bunaqa mashinani? Nomeringizni aytib yuborasiz, aka. 94 444 77 71. Akalar, mana ko'ringlar, 2022 yilda ishlab chiqargan Dongfeng Shine eng full ekan. Eng oxirgisi ekan. Eng oxirgi modifikatsiya ekan. Ko'ringlar, mana ballonlari ham zo'r holatda. Mana shunaqa eng oxirgi modifikatsiyasini minaman deganlarga ko'ringlar. Akustikalarni qaranglar, вообще injiq. Mana. Ko'ringlar. Вообще injiq holatda bo'lib turibdi. Sport nesiga qo'yib qo'ysangiz, вообще surib yuboradida bu mashinalar. Ko'ringlar. O'sha orqa крыло da, ikkala крыло da краска si bor deyapti. Mana orqa крыло da. Keyin oldi qanotda bor, oldi kapotda bor deyishyapti краска si. Holati zo'r, вообще спортивный mashina. Gentrani narxida. Menimcha, Gentradan ham arzon bo'lsa kerak. Yangi mashina. Ko'ringlar, tiniq holatda bo'lib turibdi. Дефлектор larni ko'ringlar. Вообще zo'r holat. Срочный ga 13,5 mingdan kam bor deyishyapti. Ko'ringlar, shunaqa серьезный apparat kimga kerak? So'mga qarab o'tiribman. Aynan shunaqasidan qidirib yurganlarga darrov jo'natib qo'yinglar. Bosib yuborishsin. Nomeringizni aytib yuborasiz, aka. 99. 99lik 919 50 00. 919 50 00. Akalar, mana ko'ringlar, Hyundai Sonatani yangilangan versiyasi. Kimga shunaqasidan kerak, darrov tashlab qo'yinglar. O'zini ko'ringlar, uni 21 размер larda ballonlar yangidek holatda ballonlar o'tab turibdi. O'tagani bilinyaptimi chiqib? Holatini ko'ringlar. Ichki salonni ko'rsatmay qo'yamiz. Salonda odam bor ekan. Santa Fe. Odam bor ekan. Olishga неудобно ekan. Narxini 49,5 ming deyishyapti. 49 mingga arziymi shu mashina? Ko'ringlar. Вообще идеальный holatda bo'lib turibdi. Holati вообще zo'r. Aka, nomeringizni aytib yuborasiz. 90lik. 90lik. 564. 564. 58 74. 58 74. Ha, keyin 91lik. 91lik. 979. 979. 79 79. 79 79. Ikkalasiga ham aloqaga chiqib Ha, ko'rsin. xudo xohlasa. Aka, salomat bo'ling. Rahmat. Fazliddinbek jigar. Hyundai Sonata haydaysiz ekanda endi. 2022 yilda ishlab chiqarilgan. Holatini ko'ringlar, ideal holatda. Ballonlari ham yangi. Archa ballonlar qo'yib qo'yilgan ekan. Краска lar toza, aka. Краска lar mana toza deyishyapti. 53 ming пробег bosib o'tgan. Ishlarni ko'ringlar, идеальный holatda bo'lib turibdi. Charm сиденья larda. Orqalarini ham bir ko'rib olinglar. Boshqacha, buni o'zi bilganlar biladi. Законный mashina. Holatini ko'ringlar. Идеальный. Gentrani puliga ozgina qo'shasizlar. Mana shu mashinani olib haydayverasizlar. Срочный ga 22 mingga bosib yuborsalar ham bo'lar ekan. Ko'ringlar. Holati ham o'ta zo'r, tiniq holatda bo'lib turibdi. Nomeringizni aytib yuborasiz, aka. 91. 91lik. 046. 046. 0997. 0997. Akalar, ko'ringlar. Qanaqa model? Bo'lmaydi. Qanaqa model? Elektromobil ekan. 330 kilometr bosib o'tar ekan. Bitta запас ход bilan. Ko'ringlar. Mana ballonlari ham zo'r holatda. Bu kalpak ekan, sakkiz ekan deb mana bitta ko'ring. Ichini ko'ringlar. Ha. Ichlarini ko'ringlar. Вообще ideal. Ichlari ham multfilm bo'lib yotibdi. Aqa bemalol sakrab o'tib ketsalar ham bo'lar ekan. Bu yerda bari qo'shilib ketmagan ekan. U ichkarida. Скорость larni ko'ringlar, ajoyib. Багажник larni ham ochish ochishavdi, вообще katta ekan багажник lari ham. Ha, keyin o'zlari ochib berishadi. Orqalarini ko'ringlar. Ajoyib. Narxi ham arzon. Qimmat bo'lsa kerak deb o'yladim buni. Momentlarda ham ko'rilgan. Sistemalarni ko'ringlar, aktivkalarni. Багажник lari ham o'ta katta. Folilari ham bor ekan. Ko'ringlar. 2023 yilda ishlab chiqarilgan ekan. 2026 yil oxiri yaqinda olingan ekan bu o'zi. Aka, pul nechi pul deyapsizlar срочный ga? 13 ming kam bor a? 13 mingdan kam bor ekan. Aloqaga chiqasizlar egalari bilan. Nimaga aytaverasizlar? 97 lik 600 77 07.